Assalomu alaykum, hurmatli mijozlarimiz. Bizning ishonch do'konlarimizga yosh bolalar o'ynaydigan attraksion o'yinchoqlarimiz keldi. Bunday ko'rib turgan chiroyli attraksion o'yinchoqlarimizni eng qulaylilari shundaki, ko'rib turganingizdek, 5 yosh, 3 yosh, 4 yoshli bolalarimizni ham bemalol ko'taradi, mustahkam va baquvvat ishlangan. Shark doo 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 baby shark doo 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 baby shark doo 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 baby shark. Mommy shark doo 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 doo. Mommy shark doo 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 doo. Mommy shark doo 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 doo. Mommy shark. А есть под Оренбургом фонтанчик с черным дельфином. И в жизни видеть лишь раз его доводилось всем тем, кто проходили его мимо. Фонтанчик с черным дельфином. Sizlarda ishonch do'konlarida kutib qolamiz.